your jungle. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum bizni kuzatib turgan mehrli ko'zlar, aziz obunachilarimiz. Bugun sizga aytmoqchi va yetkazmoqchi bo'lganlarimiz aynan Qataqo'rg'on tumani, demak, Qadam qirg'oni charog'i. Qadam emas, Qaraqo mahalla. Qadammi yo? Yo'q, Assalomu alaykum aziz do'stlar, xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum bizni kuzatib turgan aziz mehrli ko'zlar. Bugun sizga yetkazmoqchi va aytmoqchi bo'lganlarimiz aynan Qataqo'rg'on tumani Payshanba shaharchasi, Charovon mahallasi, Farhod ko'chasida istiqomat qiluvchi va obo xonadonlardan biri o'zimiz xonadonlari. Demak, Nigoraxon opamiz bilan turmush qurganlariga 20 yildan oshdi. To'g'ri aytib mana 20 yildan oshdi. Bu mana shunaqa Shodiyona bilan bugun farzandlari Begzod akamiz, Murod akamiz, qizlari Unidaxon opamiz va albatta Nigoraxon opamiz bugungi shukronlik kunlari bilan bo'lmas akamiz tomonidan tabrik yo'llar ekanmiz. Ilohim menglarga kirib yursinlar. Doimo shodon yursinlar. Dunyo turguncha tursinlar. Demak, jannat farishtasi onajonim deydi bugun sahifamiz qahramonlar. Siz esa kuzatishda davom eting. Videorolik so'ngida o'z izohingizni qoldirib, bitta like bosib qo'ying. Eng chiroyli guldastalarimiz aynan onajonimiz uchun. Assalomu alaykum aziz davomiz qatnashchilari, bugun o'lmas akamiz xonadonlari
Ibrohim opamizni Murad Bosh kunlariga xush kelibsizlar qadimiylarga. Hasanotlar bo'lsin. Biz oralaringizda ana shu xonadonni nuri deydi. Farishta, jannat onajonisin. Ibrohim onamizni izlab va mehrimiz bilan yo'qotdirmiz. Agar qulinglar bo'sh bo'lsa, butun g'iroz qarsagilarni qarslatib qo'ysanglar, onajonimizni barimizga taklif qilib qaramiz. Onajon, bugungi Murodbash kuningiz, Farohbash oningiz, shaxsiy bayramingiz, shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Qalbingiz doimo xursandchiliklar bilan limmolim bo'lsin. Bilasizmi, sizni kim tomonidan tabriklar keldi? Shu o'g'lim, xo'jayinim, buyuk zot o'g'lim, shular tomonidan. Albatta, bugun surprizlarni kutganmidingiz? Ha, Murodjon, kutganmidingiz? Kutgansiz. Qaysi birlar sizga sotib qo'ydilar? Endi shu kichkina qiz. Kichkina qizni hozir jazolaymiz. Demak, aziz onajon, umringiz uzun bo'lsin. Bilasizmi, aslida biz sizni quvontirish uchun harakat qilyapmiz. Bugun sizni shukrona kuningiz, adashmasam. Va bu bilan birgalikda qo'shaloq bayram. Qo'shaloq bayram. Ikkinchi bayram nima ekan? Qani toping qani? Xo'jayinimni tug'ilgan kunim. Qo'jayinizni tug'ilgan kunlari yanamchi? To'g'ri aytasiz. Demakki, bo'lmasa kimiz bilan birgalikda turmush qurganiga necha yil bo'ldi? Alangalik salom va sog'inchdan yasalgan guldastalarimiz. Aynan bugun bo'lmasa kimiz va Bekzodjon akamiz, Murodulla akamiz hamda Umidaxon opamiz tomonidan qo'llar bo'sh bo'lsa bitta guldast qarsagilarda eng chiroyli guldastalarimizni qarasini topshirib qo'yamiz. Rizqingiz butun aziz, butingiz omon bo'lsin. Tog'li tog'lardan da baland bo'lsin. Eng yomon kuningiz bugungidek o'tsin. Xo'p bo'ladi. Bilasizmi, hozir kela turib, biz o'lmas ekanmiz,
bu siyasa tam bo'ladigan. Bugun bu yer bo'yingizdan baland bo'lib turibdi. Manodilla akamiz bilan suhbatlashdik. Masalan, bu yurtlarda yurman. Ona jonimni juda yaxshi sog'indim. Ona o'zim yuragingizni qayg'usi bilan. Madam meni yo'llarimga intizorim. Sog'indim-ku shu ko'zlarni kulgusini mendan olis. Olisdagi mehribon. Sog'indim men ona jonim. Sog'indim men jannatimni. Aslida bugun onajon hamma narsaga qurbim yetadi-yu. Masalan, bu yurtlarda nimani xohlasam, ko'nglim istaganini olib yeyishim mumkin, ammo sizni mehringiz yetishmayapti. Cho'qliklarim bugun sochlaringizni oqartirdi. Halol mehnat qo'llaringizni qavartirdi. Tagirim onajonimni bir jonimni mehridan yo'yaratdi. Bular borki baxtiyor har bir olamiz. Onam, otam borki yo'qdir bugun dilimizda armonimiz deya. Eng chiroyli dastalarni, eng sarasini topshirishimizni iltimos qildilar. Bilasizmi, haqiqatan Egoraxon opajon, inson dunyoga bir marta kelarkan-u, ammo yashar ekan ikki marta. Birinchi yashash asosiysi emas, eng asosiysi, eng muhimi ikkinchi yashashda ekan. Ikkinchi yashashni kecha ekkan mevalarni hosilini kutib, hosilidan bahramand bo'lib yashar ekan. Kecha bergan tarbiyalarni mahsulini kutib yashar ekan. Bugun xuddi shunday mehnatingizdan baxt topgansiz. Aslida haqiqatan bir qo'li bilan dunyoni, bir qo'li bilan beshikni tebratuvchi kim desa, sizda shubhasiz dunyodagi jannat farishta ona joylarini ko'rsatgan bo'lardik. Ayol bosh qo'ygan bo'lishga payg'ambarlar sajda qiladi deyishadi azizlarim. Ayol qadam qo'ygan xonadonga esa avliyolar nazar tashlaydi deyishadi. Mana ona jonim dunyodagi eng sodda, eng mehribon, eng duoqo'y farishta ona jonlar. Bularning qadriga yetmasam u bola tutadi. Alloh tomonidan berilgan eng oliy tuhfam bu edi. Kuyingizlar, onajonimiz ozginagina behuzur bo'lib qoldilar. Hozir onamiz uchun atalgan eng chiroyli sovg'alar va albatta iymonni mustahkamlovchi yaratgan Allohimni biz musulmonlarga yuborgan buyuk inoyatlardan biri, qalbga ko'ngilga taskin beruvchi, ikki dunyoni saodatini tilab yaratganni nomi zikr etagan ushbu muqaddas kalom Qur'oni Karim kitobini gulrang tasagiylar topshiradi. Chiroyli guldastalar bilan ko'rdingizmi? Yuragingizga yaqinlar tashrif buyurishga topshiriq qilamiz. Qo'lingiz uzoq bo'lsin. Nigoraxon onajon, bilasizmi? Ulardan hozir onamiz haqida qanaqa ta'rif beraylik? Ularga kim dedi izhorlarni qilaylik deganimizda Murodilla akamiz, Bekzod akamiz, Umidaxon qizingiz. Onajonim dunyodagi eng yaxshi ayollar. Bizani 41 ta jonini 40 menga bo'lib shu dunyoga keltirgan buyuk siymo. Ona, bu oq, bu qora, bu yaxshi yu bu yomon, bu to'g'ri, bu halol deya hayotdan bizga dars bergan aziz muallimimiz desak bo'ladi. Ona qayta ta'rif beray deyman, ammo dilim ojiz. Chunki
onalarni jannatni bo'lagi deyishadi. Jannatni bo'lagini esa ta'riflash juda ham qiyin, juda ham mushkul ish. Onam bizlar uchun jannatni boshida aylanadilar. Uning oilada o'tdi. Bekam kes o'stirib, birovdan kam qilmay. Shu bugungi kungacha yetib kelishimizga bilimli, ilmli, rizqli bari chaqirdilar. Ona jonimga aytib qo'ying. Onam kulib yursalar, onam kulsalar dunyoga oshib ketadi. Biz farzandlari esa yanada yorqin dunyoni nurshon ko'ramiz. Hech qachon shu chaqnab turgan ko'zlari namlanmasin deya siz uchun bugun qadrlisiz. Onajonim, oltin qadrini qiymatini yo'qotmaydi. Bugun oltindan ham qadrligim deya eng katta farzandingiz Bekzodjon akamiz. Siz uchun atalgan bir kichkina tuhfalar bor. Qarsagilar bilan tanishib ko'rdik. Nigoraxon onajon, hali Bekzod akamiz bilan suhbat qilganimiz davomida onajonim mana shu hayotga, dunyoga keltirib bizni oqlab, oqtaradilar, birovdan kam qilmadilar, bilimli, ilmli qilib endi kamiga bolalarimizga bosh bo'lib turibdilar. Qarab turib bolalarimizni bo'yiga termulib, evoh onamizni qaraganini sezmay qolibmiz. Bugun sochlariga qirovlar qo'ndi, bizni gulgul yuzlarida kulgu emas ajinlar bezab turibdi. Ana qaroq qo'llari bugun mehnatdan qavargan farzandi uchun jonidan jon, qalbidan qalb, mehridan mehr bergan mehridaryo onajonimni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bu hayotga kelib obro' topdik, e'tibor topdik. Onajon, sizni zahmatlaringiz emas ekan. Mol dunyo topdik, bola chaqali bo'ldik, bilimli, ilmli bo'ldik, bedor o'tkazgan pullariz emas ekan. Lekin o'zimizni shu paytgacha ota bo'ldik, bugun bo'yimiz bo'yingizdan baland. Onajon, sizni yaxshi ko'ramiz. Ana shu kun uchun, shu kunni shukr uchun, sochingizga qo'ngan qirovlar uchun, gulgu yuzingizni kulgu emas, bizni injiqliklarimiz solgan ajinlar uchun kechirimlar so'rashga jur'atimiz yetmadi. Lekin bugun bu ko'rsatuv orqali ana shu dilimizdagilarni izhor qildik. Hozir ayni daqiqada qalblari hayajonda, yonoqlari bugun baxtdan porlab turgan farzandlaringiz keyin sizga jonli tabriklarni havola etadilar. Yillar davomida aytolmagan qalblardan tubidagini bugun dillardagini tillarga chiqarsizlar. Albatta sizni bitta gulbiroz qarsagilar bilan maqtan. Oğlan kullarını tabir edelim, minne kesirler. Bahtımızı sol büsünler. Hoş olayınlar. Boşlar bulup, katta bulup, minne kesirler. Bizden bahtımızı sol büsünler. Tabir edelim. Yaşşı olalım ama hocam. Azizlerim, aziz shursiz bo'lgan, shursiz o'zi ham onalarga dunyoni berganingiz kabi tengdir. Onalarimizga oltin qasr kerak emas, Bekzod aka. Ularga taqillama imoratlar kerak emas. Siz beradigan tilla-tilovarlar kerak emas. Sizning e'tiboringiz, chinda mehringiz bo'lsa bas. Qarang, ko'zlarda bugun baxtdan yoshlar keldi. Sevinchdan yoshlar keldi. Balkim musofirdagi bahru butun bo'lardi onajoningni balat sani sog'indir deya sog'inch yoshlari kelib turibdi. Shunchaki albatta xor bo'ladi. Hozir ayni daqiqalarda bo'lmasa kimiz Murodulla akamiz onajonimga ayolimga ayting yig'lamasinlar. Ular doim kulib yursinlar. Bu ko'zlar hech qachon yoshlarni ko'rmaydi. Namlanmasin, g'am yoshlari ko'zlarini yoshlatmasin. Allasiga alishmasin dunyoni. Ming bitta duodan afzal xas bo'lsin. Devona qilarman dardman daryoni,
bir topchi yoshiga yoshlasa qo'ysin. Terib qo'ysin, terib qo'ysin barcha shoir degansan. Sherlarning baland tog'ning taqiga. 10,000 tomoshabin nima bo'libdi? Arzitma, sochli bitta oq ekan. Shirkimni kechirsin, Xudoyim o'zi. Men faqat onajonimni tavof qilaman. Boshidan o'g'irib ichgan suvini ming bitta zamzamda afzal bo'laman. Inshaalloh, Allohning baytini ziyoratlar qildirib, hoji ona qilaman deya qo'shqanot o'g'liniz niyat qilib turibdilar. Barcha niyatlari ijobat bo'lsin. Tilagimiz duoda ijobati yaratgan Allohdan deganlar yana bir kar qarsigilarni qarsilab qo'ying. Siz uchun atalgan chiroyli sovg'alari bor ekan. Qudrat qasagiylar bilan sovg'alarni topshiramiz. Humoyin joniyam tug'ilgan kuni. Humoyinjon, dadangizning ismlari kim? Ilhom. Ilhom akamizning farzandlari Ilhom o'g'li o'sib yetdi. Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Ishchi bo'ladilar. Hech bo'lmaganda qanaqa ishchi bo'lasiz? Prezident. Prezident bo'lsa, boshimiz bo'lsa, kelajagimiz axir mashhurda bakamon avlodlarimiz qo'lidadir. Azizim ajon, hozir qarab turmanda, keling sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Zoyatimdan kelgan mehmonjonlar, mezbonjonlar, akachalarim. Shu opam, Nigor opam, ayamni o'rnilarida onam mana. Jannatim onam qilganlariga men xursandman. Shu jannatim mana. Onamni o'rniga eng katta opam. Baxtli bo'lsinlar, pochchom bilan qo'shaqarisinlar. Baxtli, saodatli bo'lsinlar. Bar balalarini huzurlarini ko'rsin, yigitlari, o'g'illari, qizlari baxtli, saodatli bo'lsin. Midajonni huzurini ko'rsinlar, kelinlarini, nevaralarini huzurlarini ko'rsinlar. Apajon, baxtimizga hamisha sog' bo'ling. Dadagnam bilan ayg'nam arvohlari hammamizni qo'llasin, quvvatlasin. Jannatim onam bo'lyuming. Apajon, bir umrga shu balalarni huzurini ko'ring, ko'p yashay. Baxtimizga sog' bo'ling. Rahmat. Himoyajonim ham yuzlarga kirsin. Nasib bo'lsa buyurgan Himoyajonim dadasi Rossiyadan keladi. Katta hamilada to'y bo'ladi. Kelasizlar hammalaringiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat sizlarga uchun. Sizlarga ham rahmat chiqqanlaringiz uchun. Rahmat, sog' bo'linglar. Onajon, o'zingiz ham bo'lsa, yaxshi niyatlar o'zingizga hamroh huzurlarga tilaysiz. Hozir bilasizmi? Insonning hayotida unutilmas kunlar juda ham ko'p. Lekin bugungisi hammasidan boshqacha, to'g'rimi, Nigor opa? Bugun haqiqatan bir so'z bilan aytishimiz mumkin, mehr va bergan muhabbatingiz tantana qilgan kun. Baxtlilardan ham baxtliroqsiz. Chunki bugungi kunni orzu qilib kutgan edingiz. Mana farzandlar ortidan kun ko'rib bergan tarbiyalaringizning mas'ulini birgalikda sizni ikkinchi hayotingizda ko'rdimiz. Ilohim, shu sizlarga to'g'ri bo'ladigan farzandlaringizni jigarlaringizda mehr muhabbat oqibatlari bardavom bo'lsin. Kim hozir qalbingizda kechayotgan kechirmalar bor, bir umrli turmush o'rtog'ingiz tosh kelsa kemirib, suv kelsa simirib, xonadonimni boshisiz, nimaiki bo'lganda ham yonimdagi yo'ldoshimsiz, boriga qanoat qilgan, sabrdan to'n kiygan, sabrli, matonatli, jasoratli ayolim siz deb turgan bo'lmasa kerakki, voy bola, videongizga bugun mushtaroq bo'lib ko'zlarda yosh bilan termolog ekranlarga qarab turgan Murodulla akamizga va Bekzod akamizga, Umidaxon opamizga, barcha yaqinlaringizga keng qalbingizdan kechayotgan kechirmalarni bildirib qo'yamiz. Bitta qarsagilarni qarsilab qo'yinglar. Assalomu alaykum. Shu singillarim, ukalarim, jiyanlarim, mana opalarim, singillarim, hammalaringizni mana shu bugungi kunga kelganlaringiz uchun rahmat. Sizlarni ham juda ham yaxshi ko'raman. Ballarimni ayniqsa ham yaxshi ko'raman. Mana Lola opamni, mana Malda opam hamsiyam, mana Gavhar singlimni, Hamida singlimni,
Gulbahor kelinim, Oydinsoy kelinim, hammasi Lola singlim, hammasini yaxshi ko'raman. Men bularni hammasini yaxshi ko'raman. Har doim yaxshi kunimga birga bo'lsinlar. Rahmat kelganlaringiz uchun shu dunyodagi nima yaxshi niyatda bo'lsa, arshlarning hammasiga ham tilayman. Ke xo'jalimni kecha tug'ilgan kunlaringizda iloyo yuzlarga kirsinlar, tabriklayman. Yuzlarga kirib, ballarga bosh pul yursinlar. Iloyo hamma yaxshi tilaklarni xo'jalimga tilayman. Sog' bo'lsinlar, ballar boshiga sog' bo'lsinlar, nevaralarim sog' bo'lsin. Rahmat Nilfarjon sizga ham. Katta rahmat. Elda xizmatini qilmay charchamayman jonim. Rahmat. Shoniyatga qarsanglar, aynan sizni jon haqiqatan o'lmas akamizni kuni kecha bo'lib o'tgan tavallud ayyomlari bilan bizlar, bu mening onam, davlatim, otam ko'rsatuv ijodkorlari muborak bo'lsin deymiz. Voy mana hozir temirib turibdilar, tilagimiz o'chmasin deymiz yongan chiroqlari. Hamisha porlasin chashma charoqlari, magar chinor bo'lsalar chinorday yashasinlar, bevaqt uzilmasin biror bir yaproqlari. Buyursin farzandlarning kamolini ko'rish, so'ngsiz mehnatlarini go'shtini so'rish, qo'sha qarisinlar bir umrga piri va davlat bo'lib, birlari hoji ota-yu, birlari hoji ona bo'lib, faqat o'ylarda yashagan to'yxona, murodxona bo'lsin deya barcha yaxshi niyatlar ijobat bo'lsin deb niyat qilamiz. Hozir Shavkat akamiz borlar, azizlar, agar ijozat bersanglar, bugun tomirlarda qonimiz bir, tikon kirsa jonimiz bir. Otaginamni yuzlari bor sizda, onaginamni ko'rar ko'zlari bor sizda. Onajonimni haqiqatan onajonimdan keyingi mehribonim, sirdoshim, darddoshim, baxtimga onam bo'ling, jigarim deya jigarlar uchun qattiki shirin tilaklarni bildiradilar. Marhamat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Albatta, kelib qolmaysiz Shavkat aka. Keling, hali ruxsat bermadik. Bilamiz bugun yo'llar to'dalangan kunlaringiz, bugun mehr, oqibat va yoshlikni eslab, ota hovlida o'ynab kulganingizni eslaydigan bir vaqt. Aziz onajon, sizga bugun bilasizmi, hammamiz dilimizga yaxshi niyatlarni tugib kelganmiz. Sog'likni taxti, dunyoni baxti sizga hamroh bo'lsin deya barchamiz bahonangizga qutlug' qadamlarimizni ranjida elar ekanmiz. Faqat yaxshi kuningiz ko'p bo'lsin. Bitta noningiz sinsa ham to'ylaringizda, yaxshi kunlaringizda sinsin. Endi agar ijozat bersangiz, o'lmas akamizni tabriklari. Bekzod akamiz, Murodulla akamiz, Umidaxon bu narsani xohladilar, sizni ko'rib xursand bo'lganingizni ko'zlarimiz quvonsin deya musofirda bugun anangalik salomlar bilan ekranlarga termilib turibdilar. Jigarlar uchun keling, bir davramizda bu bordan chiqib o'ynang, siz uchun maxsus taronalarimiz jarang tortadi. Barcha jigarlarni dam o'ylarga taklif qilamiz. Bayram bayramga o'xshasin. Jigarlarim, sabr qilganlarim, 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 sabr qilganlarim,
Sizni bugun shukrona oningiz bilan uzoqda bo'lishga qaramay qutlayman deya elim bilan. Alloh ularni panohida o'zi asrasin. Halol topkanlar ilohim to'ylarga yaxshi kunlarga bersin. Sizga esa bugun yuqorida aytganimizdek ikki dunyoning saodati, sog'liklar taxti, dunyoni baxti hamroh bo'lsin derkanmiz. Siz uchun atalgan shirinliklarimiz tartib bo'lsin. Bayramona tortimizni sizga keltirar ekanmiz. Albatta sehrli shamchiroqlarni yoqib bugün bahçe niyetlerinizi icabet verildiğin konuda artırırız uşanışları taraftarımız. Şükranlı destekolarına tartık bulsun. Nihir ve muhabbet koşup değerlendirin. Uş bu şeriliklerimiz aynen bugün söz uçuyor. Hayır, bugün buna yok ya. Instagram, YouTube kanallarda bu mening onam deya qidirishingiz mumkin. Biz esa keyingi videolarda ko'rganda qo'shqoncha bo'lib qolamiz. Aman bo'linglar. Yana bir bosh qarorga kuningiz muborak bo'lsin.